Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Qumtepa bozoridamiz. Съёмка jarayonlari. Bozorga ozgina kech qoldik. Shunga qaramay ozgina съёмка qildik. Tomosha qilasizlar. Kavkaz fazan bilan rumin fazanlar. Tomosha qilasizlar. Narxini video davomida aytib boramiz, Xudo xohlasa. Kavkaz fazan bilan rumin fazan 500 mingdan kam bor ekan. Xo'rozlar ikkovi ham. Bular 500 dan kam. Donasi. Kavkaz bilan rumin fazanlar, xo'rozlar. Donasi bular 150 ming ekan. Десятка lar nechi pul ekan, tog'a? Jupi 300 ming. Bramachi? 250 ming jupa. Ikkovsi ham ekan. 150 ming jupi. O'rdaklarchi? O'rdaklar. 50 mingdan o'rdaklar. Ana o'sha bola kattasi bola. O'rdaklar qanchadan, tog'a? Mingdan kam. To'g'larchi? 80 ming. Qo'lichi? Uchalasi 1 million. Uchalasi 1 million bo'pti. Taqildoq o'rdaklar. 60 dan. Ingichka o'rdaklar 60 mingdan. Xo'rozchi? Xo'roz. Xo'roz 100 ming. Bedanalar 5 mingdan ekan. Xo'roz bedanalar. Broiler 25 ming.